Joriy yilning 18-mart kuni 2003-yilda tug'ilgan yigit haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, otasiga tegishli bo'lgan Matiz rusumli transport vositasini ruxsatsiz uydan olib qochadi va shu kuni soat 7:30larda Namangan shahar Amir Temur ko'chasi hududida svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib o'tib, shu hududda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash ishorasiga bo'ysunmay, avtomashinaning old qismi bilan urib yuborib, voqea joyidan qochib ketgan. Hodisa yuzasidan olib borilgan tezkor qidiruv va surishtiruv harakatlari natijasida ushbu shaxs avtomashinani ustaxonaga olib kelgan vaqtida qo'lga olingan. O'zim tengqur yoshligimdan aytaman, shunaqa qo'llatganlarga uchrab bo'lishsa ham yordam bermasdan ketib olman. Hujjatsiz mashinani roliga o'tirmang. Mana men hujjatsiz mashinaga o'tirdim. Mana ota-onam ruxsatsiz mashinani minib chiqqanman ko'chaga. GAI xodimini urib yorib, to'rtta devor ichida o'tiribman. Sizlarga maslahat beramanki, hujjatsiz mashinani roliga o'tirmang. Yo'l transport hodisasida jarohat olgan inspektorga tibbiy yordam ko'rsatilib, shifoxonaga yotqizildi. Mazkur holat bo'yicha shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda ota-onalarga murojaat qilmoqchimiz. Farzandingizni ruxsatsiz va hech qanday hujjatlarsiz avtomashina haydashiga yo'l qo'ymang. Loqaydligingiz oqibati ayanchli yakun topishi mumkinligini unutmang, chunki yo'llar tartibsiz haydovchilarni xushlamaydi.